Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Maish texnika jihozlarini ta'mirlash kasbi bo'yicha elektr ko'pchitkichlarni ta'mirlash. Bugungi amaliy mashg'ulotimizda elektr ko'pchitkich, ya'ni mikserlarni ta'mirlash. Mikserlar asosan pishgan, pishmagan sabzavotlarni aralashtirish, tortlarning kremini, xamirini aralashtirib tayyorlash uchun ishlatiladigan elektr asbob hisoblanadi. Bu asosan oshxona mashinalar qatoriga kiradi. Ular ishlab chiqarish korxonalari tomonidan ikkita turda ishlab chiqariladi. Ko'chma deyiladi yoki statsionar deyiladi. Statsionar ya'ni qo'zg'almas hisoblanadi. Ko'chma degani qo'l bilan mexanik ravishda o'sha krem va xamirlar tayyorlash jarayoni amalga oshirilganligi sababli u ko'chma deyiladi. Ta'mirlash jarayonida unda turli xildagi buzuqning nuqsonlarini uchratishingiz mumkin ekan. Ya'ni mikserda tarmoq bilan bog'lanmayapti. Ya'ni tarmoqdan vaziyatlar kaliti va elektr dvigatelgacha nazorat tekshirib ko'riladi. Yoki nasadkalardan biri aylanib, biri aylanmayapti. Ya'ni mexanizm tomonida buzuqning nuqsonlarini uchratishingiz mumkin. Chunki elektr qismi asosan mexanik qismini boshqaradi. Shuning uchun birinchi navbatda buzuqning nuqsonini aniqlab topish uchun elektr ko'pchitkichni qismlarga ajratamiz. Tak qismida usti qopqog'ini mahkamlangan shuruplari bo'ladi. Bu shuruplarni yechish uchun oldin birinchi navbatda atyorka tanlab olinadi. Ya'ni atyorkaning kaliti shurupning kalitiga to'g'ri keladimi yo'qmi? Tanlab olingandan keyingina shuruplari yechilib u qismlarga ajratiladi. Ajratib olingandan keyin ikki bo'lakka bo'linadi bu. Mana bu pružinalar nasadkalarni chiqarish maqsadida foydalaniladi. Bu yerda asosiy zanjirda tarmoq kuchlanishi kelish jarayonida vaziyatlar kalitining asosiy uchiga kelinadi, u yordamida qolgan vaziyatdagi kalitlarga ulab boriladi. Buni natijasida elektr dvigatelni qarshiligi o'zgarib, aylanish shastasi o'zgaradi. Qismlarga ajratdik. Tarmoq bilan bog'lanmayapti degan sabab shundan iborat ekanki, mana ko'rib turibmizki, tarmoq simi elektr ko'pchitkichning uchiga kelmagan ekan. Ya'ni sim uzilgan hisoblanadi. Bu simni sxema yordamida qaysi uchga ulanganligini bilib, undan keyin buzuqning nuqsonini bartaraf etiladi. Hop, keyingi holat mana elektr dvigatelni aylanish tekshirib ko'riladi. Parrak tekshirib ko'riladi. Elektr dvigatel mexanik qismini boshqaradi dedik. Buning natijasida uning nasadkalari aylanib, masalliqni aralashtiradi. Shuning uchun mexanik qismida mana ko'rib turibmizki, elektr dvigatelning yakir o'qidagi chervyak rezba, ya'ni qiyshiq rezba mexanizm bilan birikyapti.
mexanizm bilan birikish jarayonida ba'zi holatlarda shestirnaning tishlari yedirilishi oqibatida yo ikkala aylanish nasadkalari yoki bo'lmasam bitta tomondagi nasadga aylanmasligi mumkin. Buning natijasida shestirnani almashtirish yo'li bilan buzoqning nuqsoni bartaraf etiladi. Vaziyatlar kaliti ko'rib turibmizki, elektr dvigatelli transformator shaklida o'ralgan statori mavjud. Kuchlanish vaziyatlar kaliti orqali elektr dvigatelga uzatiladi hamda 220 voltning bir uchi yakırga uzatiladi. Zanjir qo'shilishi natijasida elektr dvigatelli yakırı aylanish mexanik vujudga keladi. Natijada u chervyak rezbani aylantirishi natijasida nasadkalarni aylantirib masalliqni aralashtirib beradi. Vaziyatlar kalitini kontaktlari asosan qumqog'oz yo natfillar yordamida asta-sekinlik bilan ustki qoplami tozalab tashlanadi. Agar u kirlangan bo'lsa. Agar hozirgi ko'rinish holatda bo'ladigan bo'lsa, unda unga kerak bo'lmaydi. Asosan bugungi mavzuimiz bo'yicha buzuqning nuqsoni tarmoq bilan, ya'ni elektr ko'pchitgich tarmoq bilan bog'lanmayapti degan buzuqning nuqsonini qo'ygan edik. Mana ko'rib turibmizki, buzuqning nuqsoni asosan tarmoqdagi tarmoq simi elektr dvigatelga kelayotgan simni uzuq holatdaligini ko'rdik. Endi bunday buzuqlik nuqsonlarini topish uchun asosan prinsipial elektr sxemaga tayangan holda ta'mirlanadi. Chunki tarmoqdan kelayotgan simni xohlagan bir joyga ulash taqiqlanadi. Shuning uchun prinsipial elektr sxema yordamida kavcharlash yo'li bilan bunday buzuqlik nuqsonini bartaraf etiladi. Elektr ko'pitkichni tarmoq simi uzilganligi sababli mana elektr kavcharlagichni qo'ydik, uni 360-370 issiqlik darajasiga qo'yib turib, keyin kanifoldni tekshirib olamiz. Kavcharlash uchun kavcharlagichda mana kavchar deyiladi, olovi diametri 0,08 mm'ni tashkil qiladi. Kavcharlash uchun birinchi navbatda simni tayyorlab turib, joyiga o'rnatib, undan keyin o'zida ham kanifol bor, lekin kanifolga bir botirib olinadi, sababki asosan olovani suyuqlashtirish maqsadida kanifoldan foydalaniladi. Undan keyin simni kavcharlaymiz. Sim kavcharlangandan keyin uni mustahkamligi tekshirib ko'riladi. Ehtiyot bo'lib shu jarayonda birinchi navbatda qarshiligi tekshiriladi. Qani zanjir bilan bog'landimi yo'qmi? Mana ko'rib turibmizki, kavcharlash yo'li bilan buzuqning nuqsoni bartaraf etildi. Endi ehtiyotkorlik bilan tarmoq simiga qo'shib tekshirib ko'riladi.
Endi buni vaziyat o'zgartiriladi. Vaziyatlar kaliti ham elektr dvigatelli Mana endi qismlarga ajratilgan elektr mikser yana o'zini joylariga mahkamlab qotiriladi. Mahkamlab qotirilgandan keyin nasatkalar kiygizib uni ishlash faoliyatini tekshirib ko'ramiz. Mikserlarda mexanik qismini yaqinga joylashgan montaj simlari bo'lishi ruxsat etilmaydi. Shuning uchun alohida ajratib olib mahkamlash jarayonida mana shu simlarni montaj qilish holatiga ham inobatga olinadi. Sabab yig'ilgan paytida mexanizmga agar montaj simlari tegib ketadigan bo'lsa, uni mexanizmdagi shestirni tishlari buni yulib simni uzib yuborishi mumkin. Shuning uchun mexanik tomonga simlarni o'tkazmaslik va qanday holatda yechib olingan bo'lsa, xuddi shu holatda yig'ishga tavsiya beriladi. Mana bu pružinalar nasatkalarni yechish maqsadida ishlatiladi. Asosan. Elektr dvigatelni qotirish jarayonida chetga chiqib qoladigan bo'lsa, unda nasatkalar kirgizib olinishi murakkablashadi. Qiyin holatga tushadi. Shuning uchun elektr dvigatelni qotirish jarayonida o'sha markaz ayniqsa e'tiborga olinadi. Endi vaziyatlar kalitini joyiga qo'yamiz. So'ngra elektr dvigatelli nasatkalar yechuvchi va vaziyatlar kalitini o'rnatishda markazlashtirib qo'yiladi. Endi uning shuruplari qotiriladi. Ya'ni yechish jarayonida undan tag usti qopqoqlar shuruplari 3 dona edi. Mahkamlab bo'lingandan keyin uni zazorlar tekshirib chiqiladi. Ya'ni bir yo tomon qopqoq yaxshi joylashmagani mumkin bo'lib qoladi shunaqasi. Keyin vaziyatlar kalitini asta-sekinlik bilan vaziyatini o'zgartirib tekshirib chiqiladi. Keyin mikserni ochiq holatidan
Birinci vaziyat, en pas aylanış çastatası tekşirilendi. Şimdi uçurup durup, nasatki yığızıladı. Turli xildagi vaziyatni o'zgartirib tekshiriladi. Buning sababi ki, elektr mikserni masalliqlarni aralashtirish jarayonida eng past vaziyatidan to tepaga eng yuqori vaziyatiga ko'tarilishi sababi ki, sabzavot va mevalarni aralashtirish jarayonida eng past aralashtirish vaziyati yetarli darajada hisoblanadi. Turtlarni xamirini tayyorlash, kremlarini tayyorlash jarayonida eng muhimi ularni tayyorlash bosqichidan o'tish jarayonida nihoyatda tezlik bilan tayyorlanadigan masalliqlar bor. Mana shu masalliqlarni tayyorlash uchun eng katta tezlikka qo'yib tayyorlanadi. Ya'ni qaymoq, shakar aralashtirish jarayon bosqichlari, tuxumni ko'pirtirish va hokazolarda nihoyatda tezlik bilan tayyorlanadigan masalliqlar bo'ladi. Ya'ni aralashtirish jarayoni juda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Shuning uchun tortlarni kremini tayyorlash, xamirlarni tayyorlash jarayonida eng yuqori aralashtirish vaziyatiga olib turib tekshiriladi. Endi ishlatib bo'lingandan so'ngra nasatkalarni yechib mikserni toza holatiga ozoda holatiga keltirish uchun mana bu vaziyatlar kalitida bosqichlar o'zgartirish u bitta holati bo'lsa, ikkinchi holatida nasatkalarni yechish holati hisoblanadi. Ya'ni bosgan holatda nasatkalar yengil holatda yechib olinadi. Masalliqlarni aralashtirish nasatkalar deyiladi. Ya'ni masalliqni nasatkasi u ham xuddi shu holatda aralashtirish maqsadida foydalaniladi. Mana bugungi amaliy mashg'ulotimizni o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.